20 asrning boshlarida dunyoning har qaysi joylaridagi davlatlar uzluksiz urush qaynamaga kirib qoladi. Zolimlar va mazlumlar, g'oliblar va mag'lub bo'lganlar urush patqiga petib qoladi. Madaniyatimizning ichinishlik nolisi dunyodagi kuchliklar o'zining ta'sirini, boyligini va kuchini oshirish yo'llarini izlagan saltanat kirimliqlarning hashamatini yangidan yoritish xiyollari bilan to'lgan bir vaqtga to'g'ri keladi. 1911-yilga kelganda Italiya muttuproq ovchiligiga qo'shilib qoladi. Oq dengizning ostidagi Liviya, Trablus, Beng'azi, Zavara va Darna tuprog'ini nishon qilib askar chiqaradi. Yerli xalq oldingi saflarda urush qilish orqali ishg'oliyatchilarga qaqshatqich zarba beradi. Shuning bilan urush oyga chiqmaydigan bir holatga keladi. 1922-yili Italiya cho'ng bir o'zgarishga qadam qo'ydi. Mussolinining diktatorlik davrining boshlanishi, bostirishi bag'ansiri kuchaygan fashist kuchi oldida yerli xalqning chidamchanligimi shu nisbatda eshib boradi. Dunyoga hukmronlik qilamiz. Buningdan keyin fashistning shonliq bayrog'ini yulduzlarga ko'taramiz. Yulduzlarga. Tayyorlan. 1929-yili. At! Ölük, yani ölük. Tushunamadim. Badivilarni yangan turug'liq, Nemisga qo'lga keltirgan g'albamga yana harbiy kuch ishiltiman. Generallarim doklad berish kerak. Biri o'ziga g'albalik tantanasini bildirgan, yana biri menga mag'lubiyatini bildirgan bir doklad yozish kerak. Tushundinglarmi? Bu bundaq davomlasa bo'lmaydi. Buningga men yo'l qo'ymayman. Bu yeşillik. Mana bu yeşil munbat tuproqlar, mukofotinglar, qog'onlari, qahva rangdagi qog'oz. Berib hokimiyatimiz chegarasiga oladigan yuraklik birsini saqlab o'tdi. Graciani. Men bilaman. Yigirmi yil. Bu urushda natija olamay 20 yil o'tib ketdi. 5 yil ichida Liviyaga 5 vali avatdim. Yo'q. Faşistlarning askeri mantiqasida bundaq jiq badal to'lashga bo'lmaydi. Biz kim o? Yeni Şafaqning xabarchilari. Kimlar bilan urush qilyapmiz? Qumliqdagi badaviylar bilan. Ularni bu yerga olib kelish kerak. Isyon bostirilish kerak. O isyankorning ismi nima edi? Ömer Muhtar. Nima? Ömer Muhtar efendim. Ha, Ömer Muhtar.
Bilesiz general. U yerga avatgan dehqonlarni xuddi esil mehmon saroylariga o'rlashtirgandek va ko'p pul ketdi. Buningda cho'qim bir xatolik bor. Yo'q. Bir to'p badviylarning 40 million italiyalikning ilgirilishini to'sib kelishiga ruxsat qilmayman. Sizga Liviyani berman, general. Hech bo'lmaganda ularni qo'rqitolg'idek nom sharpangiz bor. Men isyonchilarni yanchigan vaqtimda buni bir askarning saf vijdoni bilan qilaman. Bu Ömer isyondan burun nemiz qilar ekan to'q. Muallimkan efendim. Muallimmi? Shundaq. Menmi muallim edim. Diqqat qilgan. Senmi sendan burun ketgan 5 kishidek bo'lib qolmagin. G'alban qat'iy bo'lsin. Shundaq. Men harakatdan xush bo'laman. Liviyaga beringlar. General. Ömer Muhtar'ını tutup gelinglar. Bo'lsa par beringlar yoki kallasini yanchib etinglar. Nihayet şefkatlik ve mihriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Mihriban Allah, Kur'an'ı ta'lim verdi. İnsanını yarattı. Onunla sözleşni öğretti. Gün bilen ay. Muşya to'xta. Kur'an'ın hemmi suresi nemişkin ait şefkatlik, mihriban Allah'ın ismi bilen başlanıdı. İşçilerden kaysanglar bilisizler. Çünkü ulug' Allah'ın isimlaridan biri şefkatlik bo'lganligi uchun. Shundoq, to'g'ri. Undaqda Allah shafqatini qandoq ko'rsatdi? Sen degina. Çünkü insanlarga gap qilishni o'rgatdi, ustoz. Shundoq gap qilishni. Hamda o'qiganlarimizning orasida yana bir narsa bor. Qaysinglar buni deb beralaysizlar. To'xtanglar. Sizlarga bir misol ko'rsatay. Taraza ustoz. Shundoq. To'g'ri, taraza. Undaqda Allah tarazini nimishqa yaratdi? Balalarim. Allah tarazini nimishqa tampon qilib yaratdi, ha? Chunki tamponliq bo'lmasa, hamma narsa chechilib buzilib ketadi. Endi yozganlaringlarga qarab baqay. Hamma narsa rastilla chechilib ketyapti mana, ha? Bunda dadangizga pirib bering.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ömer Muxtar qayerda? Ha, Qenimatari, qandaq yangi xabarlaring bor? Yangi bir vali. Ha, yana nima? Davomli shirdak keladi. Salom saatsiz. Va qeri o'shkilardek qaytib ketishidi. Bu qitim qisi kimkan? Gritsiyani, Bizans qasipi. Gritsiyani? Uni biyag avatadiganligi aniqdi. Bu bir yangi hujum deganlik. Dadam mundaq deydi. İnsanning belini pükkan zarbalar uni kuchlantirdi deydigan. Gritsiyanining ko'rdigan kuni bor texi. Gritsiyanining qonxo'r ekanligini anladim. Bu so'zlarga ishongim yo'q. Ammo ishonmayman, amalim yo'q. Qachon keladi ekan? Beyin g'azini uning uchun tayyorlanyapti. Hanımlar, efendiler. Ali Cenab General Gritsiyani, Çirene valisi, Şahzade Amadeo Avusturya geldi. Büyük imparatorumuz için. Ya. Rahmet köpçülük. Aramızda hanımlar da. Erkin azadı bulunla. Tansı devamlasın. Muzika. Komandan Sarsani. Senyor Tomelli. Missionerlarning ko'rishkisi bor ekan. Oho, Davidji. Beng'azi xush keldingiz. Kun bizga o'xshash cho'lda qolganlarni qap-qora qilib etyapsa, siz oppoq oqirib ketibsiz. Men uning bilan so'zlashga keldim. Qani marhamat.
Kaşki Yevropa bizning bu yerda nima ish qilayotganimizni bilsa edi. Hech bo'lmaganda İtaliya bilse. Biroq biz Liviyadagi hamma narsaning suratini tushirib arxivga solyapmiz. Qachonli bo'lsin xalqimizda qilamiz. Siz menga bu vaqtda jiq yaqinmang. Sizlarning xalqaro janova to'xtamini e'tirof qilmaydiganliginglarchu. Bo'ldi, qiling Kolinel. Polkovnik Dido diyce. Shundoq. Polkovnik Dyudichi. Dido diyce. Siz to'g'riliq ba'zi dokladlarni o'qidim. Badaviylar bilan qo'l elishib ko'rishib do'st bo'la oladi ekansiz. Bu bizning ular bilan do'st bo'lishimiz uchun hammasining gelini siqishimiz kerakligini bildirdi. General turdigan qal'aning sirtida qo'g'langan 5000 badaviylar bor. Ular berdigan ochliqimmi yo'q. Ularni kontrol qilmayapman. Kerak bo'lgan. Sizga kerak bo'lgan narsalar qisqa vaqt ichida bu yerda hozir bo'ladi. Bu odam kim? Bozor boshlig'i Elgaryani. Bizga uning ko'p foydasi tegyapti. Ömer Muxtarning konu do'sti. Foydasi tegyapti, shundaqmi? Shundaq. Uni bir yerga chaqir. Menchi sizmi uning ishinisiz? General Graziani o'zlariga bozor boshlig'ini taqdim qilay. Ömer Muxtarni taniydi ekansiz, shundaqmi? Shundaq, taniydim. Uning taslim bo'lishi uchun nima qilishimiz kerak? Bilmayman. O kichik vaqtida u bak jahil edi. Agar sizga qandaqli yordamim tegsa, men o'zimni nihoyat xushal his qilaman. Bizning qo'limizdan qanchalik ochiq ekanligini ko'rib qolasiz. Meteme Jenier, sizga jiddiy uchur keldi. Saqlayamamda. Mehmonlarimizning kayfini uçurup ettik. Kechiringlar. Pilamin shu kelgan xabarlarni darhol o'qimaganligi uchun yo'qitib qo'yganligini deyishdi. Bu nima? Zayoq ketgan bir harbiy harakatmi? Ha? Qancha italiyalik o'ldi? O'lgan 20, yardar 50 askar bor efendim. Yana qochirib qo'ydinglar, shundaqmi? Ha, shundaq. Bu qaytim uni ko'ralabdi. Ko'ribdimi? Ko'rganligini qandoq biladiga? Burun uni ko'rib baxmagan tursa. Bak yaqindan ko'ribdi. Ömer Muxtarni ko'rganligi aniqkan. Balkim ularni faqat uni ko'rish jasoratiga ega bo'lgan sababli mukofotlashim kerak. Bu yerda har qanday bir yerda bo'lishi mumkin. Tumanli, sen boshqa bir kuchlik birlikka bosh bo'lgin. Endi sen Ömer Muxtar xiyolidan voz kech. Uni ko'rmaslik sizlarning kallanglarni tormozlab qo'yibdi. Qonning orqasiga tushinglar. O'limning orqasiga qaranglar. Hamma badaviyning ichidagi isyonning pegiga tushinglar. Muxtarning odamlari tartib bilan urush qilyapti. 3 oy Muxtarning kaynida, yana 3 oyning ichida uylarda tinchlik ichida. Tumanli, bizga tinchlik yo'q. Geçip oynayalım. Kaçınlar! Uyunlar kırıp gitinlar! Taliye askerleri kiliyordu! Hocam geldi kaçınlar! Hocam kaçınlar! İsmail, akıllı yardım kıl. Ay Allah, işçiki kirip gitinlar! Tez!
Erlerini sepkitizinglar. Tuzduraş, tuzduraş. Sen tuzduraş. Ha. O taraftaki üçünü. Ve arkadaki iki kişini. Ha. Yana. Yani o yaş yigitni. Aranglardan ba'zilar tanlandi. Ömer Muxtar bilan 3 ay beka lag'aylab yurgicha 1 yillik muhim ish qildisizlar. Beshinglar aram topadigan yerda. Muxtarga berdiganlarini, ya'ni hamma narsaning yerimini ko'ydiringlar. Hamma narsaning yerimini. O'qtigibdi efendim. Demek Muxtar bilan birga urushganda yaralanding, shundaqmi? Bizga nima ishlarni deb bersan, ha? Zuvaningni ichib gap qil. Shundaq yig'laysan. Buni o'zing xohlading. Uni o'ltiringlar. Yo'q, yiroqda emas. Mushu yerda. Uning qandoq o'lganini tomosha qilishsin. Allah uchun uning duo qilg'idek vaqt beringlar. Yuvash bo'lg'in qiri o'chga. Dada! İsmail!
Gepimni anglang ana. Cho'qim bir ish qilishim kerak. Bechora Oyisha qizim yog'li qichib qopti. Ah xudo! Cho'qim bir ish qilishim kerak. Cho'qim! Ular uni o'ltirayotganmidi? Ularni ko'rdim. Akam va Oyisha hamda dadamning g'aliq qiram. Men Ömer Muxtarning yini ketaman. Sen de küçük oğlum. Daha vakti gelmedi. Ben emdi çoğun buldum ana. Ben emdi çoğun buldum. Kendi. Sana ihtiyacım var. O yerden ötüş gerek. Bu yerler bizden tüpürük emas. O yerde. Bo'ldi. O yerde bir dal kesten çıktım yoşuranmaymiz. Ustaz ola geldi. Hemmimiz tazlandı efendim. Yana bir tarafini tekshirib yiqinglar. To'xtanglar!
Bu ularning izi o. Ularni oxiri qo'lga tushirdik. Muxtar tugashdi dedigina. Tez mayli. Bo'ldi efendi. Ha, atqa beningla. Bek tez ketiyotudu. Jenidin to'ygan o'xshaydi. Uzoq tushdik. To'malik qutishimiz kerak. Nima ish bo'ldi? U zodi nima ish qilayotgandi? Balkim ogohlantirishdi, efendim. To'xtanglar! To'xtanglar! To'xtash! Giyagi. Bir narsa ko'rdingmi? Yo'q, hech nima ko'rmadim. Yiroqlashib ketyapti. Yetishib olganligimizga ozlik qolgan edi. Agishinglar, ninglar? Yetinglar! Atlarga qaranglar. Bayroqni eling ustoz. To'xta! Biz əsirlarni o'ltirmaymiz. Ular bizni o'ltirdi-ku. Bu insonlikqa yarashmaydi. Biz degan haqiqiy inson. O texi bir bola ekan.
Al. Generalınğa degen. Bu yerga munosib emas. Ömer Muhtar geldi. Mücahitlerimiz geldi ya. Ömer Muhtar geldi. Ömer Muhtar geldi. Ömer Muhtar geldi. Mücahitlerimiz geldi. Ömer Muhtar geldi. Ömer Muhtar geldi. Mücahitlerimiz geldi. Mücahitlerimiz geldi. Ömer Muhtar geldi. Mücahitlerimiz Ustoz. Ben onun Kur'an'ını ip geldim. Allah kullardan yüz örmeydi. Bu yerga kelgin, oğlum. Senin ismin nima? Ali. Ali. Bu kitap senin, ananga degen. Bu kitapni senin üçün saqlasın. Oğlunuz sizni bundaq yığılayotganını görmeslik gerek. Bir kuni ular urushni davomlashtirdi. Balalar bizni yaxshi eslash kerak. Kuchlik, ishonchiga to'lgan va hech voz kechmagan. Siz ishga kirib keting. Biz berib Mantari bilan ko'rishaylik.
O yerda ekan. Matari, bu do'stimiz Ali bo'ladi. Bu Abu Matari. Uningmi sanchilik bir o'g'li bor. Ammo bu yerdan bek yiroqda. U uni bek seg'indi. Endi biz ishimizni qilaylik. Yarashdi. Xuddi olimlarga o'xshab qolding. Yana uni menga bergin, bo'lmasa xat o'qiyolmayman. Endi do'stlaringning yeniq berib ularga qarab boqqin. Yo'qitib qo'ydik. Bir guruh askar va bir yunivik mashinalar bir urush qismidan bizga qog'ini faqat mushular. Men Liviyaga qaraqchilar tarafidan o'ldirilish uchun keldim. Senyor Tumalli eng yaxshi ofitserlarimizdan edi. Bu yosh yigit sharafimizni qo'g'dab qoldi. Bayrog'imizni qaytarib keldi. Ammo efendim, uni bizga berdi. Shundoq. Sharaf medali bilan sharaflantirilsa. Askarlik hayotimda zafar qushmay qaytmadim. Men sizlarga shuni deb qo'yayki, biz bu yerda Muxtar va uning 200 odami va bu yerdagi 50 odami bilan urush qilmayotimiz. Bir millat bilan urush qilyapmiz. Rimliklarga mas'uliyatim bor. Shuning uchun bu mamlakatni isyonni yo'qotish uchun keraklik muhim bo'lgan 3 odamning birini atayman. Aslida bak oddiy, buni burunli qilishim kerak edi. Badavilarni karantinga ilish taklifini qo'yma. Karantin qalamdiq? Shundoq. Sim to'rlarning ichiga, yig'ilish lageriga. Qarshilik kuchi bo'shab, tugaganga qadar shu yerda tutma. Hech kimga ish og'irtmayma. Buni ular o'zlari xolidi. Quduqlarni quritib etamiz. İtizlerini köydürüp etimiz. Daraxtlarni yo'q qilamiz. Tuproqlarni qup-quruq qilib etimiz. Bu tuproqda hayotini davomlashtiramay, tashlab ketishga majbur bo'ladi. Agar qarshilik ko'rsatsa qanday qilamiz? Isyonni rimliklarning qo'llangan usuli bilan bostiramiz. Har 10 odamning birini o'ldiramiz. Bu urushni sulh qilish, aloqa o'rnatish orqali oxirlashtiramiz deyish ahmoqning ishi. Biz bu yerdagi hukmronlik kuchga qarshi urushimiz. 500 ming odamni sim to'saq bilan qo'rshavga olamiz. Bu g'alabalik boshlanish bo'ladi. Biz buni cho'qim qilamiz. General. Badavilar behuda o'lyapti. O'lsa o'laversin. Boshqa savol bormi? Karantin e'lonlangan 500 ming odamlardan boshqalarni jazolamdiq. Efendiler, Bedeviler urushda maharatli xalq. Ular bizga ziyon yetkazishdan burun hammasini yer bilan yakson qilishimiz kerak. Hammanglar gapimni anglanglar. Isyonchi va osiy bo'lganlardan har 10 odamning biriga o'lim jazosi berildi. Bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tuzlarga o't qo'yinglar! O't qo'yinglar! O't qo'yinglar! Hadi kömbetAllah! Kömbeteydi! Hammeylerini ep gitipti. Bundaq urushni kimmi davomlashtira olasan? Qo'shinga qarshi emas, ma'sum insonlarni o'ltirib atadi. Ular girdikalarning to'lisi o'lib ketadi. Bechoralar gunohsiz va chorasiz. Bu bizning xatoligimizmi yoki tanlashimiz? Osmon zaminni yaratib, uni muazzinat holatga keltirgan Allohga hamd sanolar bo'lsin. Hurra! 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 Ömer Muhtar ketdi.
Ömer Muhtar biz kaldık kıldı. Allah şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Kıyametler olsun. Düşmanlar kelivatında tez bulunmak Kaçışmasınlar bak. Derhal kolunlar. İsmail'le gittim. Mine oylama. Tez bulunlar tez. Tez kaçınlar tez. Tez bulunlar. Derhal kaçınlar. Yarakışık gitaylar tez bulunlar. Tez kaçınlar tez. Tez bulunlar. Yarakışık gitaylar. Tez kaçınlar tez. Uyak gel. Bu taraftan tez. Tez bol oğlum. Atqı mingel. Men geç davatımı tez bol tez. Matari, İsmail'in evke gel. Atışki adamni kötürenmeydi. İsmail bunu bildi. Mağaylı efendim. Demek o cesur balı sen. Muhtarni mendin kovduğun cesur bala. Nemiş ki bunda kıldın? Tehi yaş gelse, aldığında istikbalın ba. Gene digine. Yaşaşını halamam sen. Digine. Onun yaşını bekre kalayım ben. Mükemmel bir asker bulalaytınız. Bizge ketilişini kalamam siz. Mendumi bek merhametsizgensiz. Onu bir yerden et çıkıp. Nimi halıs şunu berinla. Meve, tamak. Kosuğunu yakşı bekinla. Et, tan, atqanda dargı isinla.
Bu yerda eng oddiy harakatimiz bilan tarixni yozganligimizdek haqiqat sizni beharam qilmamdi, general. Rimda chiqqan gazetda kichik bir paragraf bo'lsa-mu, kuchimni tilga oldingiz. Xiyolimga keltirmabdimi? Mening uchun Rimning ostidagi bir kun Liviyaning xiyolidagi bir avloddan muhim. Undaqda Rimni unutib, faqat Liviyani eslasa qandoq bo'ladi? Beshingizni bularga qattirmang. Tarixni biz yozamiz. Liviya bizning tikandan yasalgan tojimiz. Kulkilik. Liviya faqat bir sharafdir. Ularni cho'lda ko'ramaymiz. U taraflarga berish uchun bu qum marhalarini tizginlashimiz kerak. Bu yerdan bu yergacha. Bak oddiy, shundaqmi? Yo'q, undaq emas. Ammo cho'l boyavan, qop-quruq. U yerda hech nima yo'q. Shamol va qum. Bir tal foydasi yo'q. Bizga nima foydasi tegadi? Rimliklar uchun shuhrat. Imperiyaning cho'ngishi. İnqilobni tog'lar bilan chegaralash. Ismim va qo'shin tarixiga qo'shiladigan yangi bir bat. U cho'l bayovonni tizginlamak unchalik oson emas. Sizga bir yangiligim bor. Kral. Ho, dal vaqtida keldingiz, diyor diyece. Qani o'tiring. Rahmat. Bir qo'l elishi bilan tinchlikni barpo qila olgan odam. Buni qiling. Qumliqning o'ttirsida hurmatlik Umar Muxtar bilan sulh qilishadigan bir bargoh quring. İqtidoringizni ko'rib boqay. Lekin bu hozir osonga to'xtamaydi. To'g'ri, ammo buni qilishingiz kerak. Umar Muxtar bilan ko'rishishda oldingi shartlarimiz nima? Oldingi shart yo'q. Butun Liviya talash tortishda. Obdan qarang, ko'mayapsiz. Bu yerda biz ustalga yaxshi niyat bilan kelyapmiz. Biz bilan 20 yildan bir urush qilyapti. Biz tanıydigan konu düşman. Hozir qadar qilgan butun gaplarimizni angladi. 20 yil uzun vaqt. G'alaba qilolmaydiganligingizni bilgan holda, isilishdan 20 yil ketishning nimadan derak berdiganligini bilamsiz. Bu urush bir umiddir. Konu gaplar bilan Umar Muxtarni emas bir sarangni oldiqlab bo'lmaydi. Janoblar nomiga ko'rishishlarni qachon boshlayman? Aldıravatsız. Ömer Muxtar ile paranlaşkanda onun kallısını kaymoqturum. Amma gap qilishni xolisi nima uchun, gap qilmisi nima uchun bu bek muhim. Bo'ldi. Sinab baqaman. Ko'p rahmat. Dal vaqtida kelganligingiz uchun rahmat. Bek astoydil ekansiz. Rahmat. Bu iş mi bitti? Diyodicha bu ishning odim emasdi. O Muxtarning qabul qilolmaydigan narsalarini talab qiladi. Muxtarim uning beramaydiganlarini talab qiladi. Ishlarning yo'lida mengishini xohlamaydigandek tursiz. Menga shundoq bilindi. Menga uval qilyapsiz. Albatta. Men tinchlik talab qilaman. Tinchlik erishmoqchi. Siz qudrat topgan vaqtingizda qalbingizmi tinchlikka o'xshaydi.
U menga tinchlik bermaydi. Vaqt berdi. Vaqtga hojitim bor. Demek bu qir ekan. Askarlarimiz shuncha yillardan beri bu yerda, ammo uni tunji ko'rgan biz. Qumluq yo'lvisi. Assalomu alaykum. Polkovnik Diodochi, sizmi? Shundoq. Qani marhamat. Bu yoq polkovnik Varillo. Bu yerning askar valisi. Bu yoq komitet a'zosi Lobitto. Bizga maslahat bergili Rimdan keldi. Shundaqmi? Bizni bu yerga paranglish uchun chaqirtdinglar. Biz keldik mana. Hazratlari, meni orzu qiladiganim İtaliyaliklar ve Araplarni o'xshash manfaat ishida ko'mak. O'rtaq manfaat beradigan bir kelajak taklif qilaman. Kishilik ve hunar tijorat. Bizning madaniyatimiz, sizlarning kulturinglar, fazilatlarning birlashishi demak. Misr ve Tolos hukumatlarining vakillarimi bu yerda bo'lishini arzu qilaman. Ular bu yerda bo'lishi kerak. Meningcha bo'lsa, bir minut ruxsat qilamsiz. Badavilar erkin bir millatga o'xshash, boshqa davlatlar tarafidan e'tirof qilinishini o'ylaydi. Ular bizning rayonimizda yashaydigan insonlar. Ko'rishishni Italiya bilan qilyapsizlar, boshqalar bilan emas. Ichki ishlarimizga boshqalarni aralashtirmaymiz. Nemish xato ibora qo'llanasiz. Biz italiyalik emas, bundoq fikr qilmang. Biz bu yerda tug'ildik. Faqat Alloh rizosi uchun o'z onamiz tarafidan dunyoga kelgan. Ammo biz siz emas. Boshqa vakillar to'g'risida keyin paranglasak. Hozir yiziqchi bir narsami yo'q. Ko'rilgidekmi hech narsa yo'q. Ammo biz uni yozgan edik. İslamcı maktablarimiz bo'lishi kerak. Albatta. Albatta bo'ladi. Ma'rif erkinligi. Maktablarimiz yangidan ochiladi. Xalqimga birdek milliy qo'g'dinish ta'min qilinishi kerak va parlamentimiz bo'lishi kerak. Parlament Rim bilan munosabatlik. Bu yerda talishqi bo'lmaydi. Bu masalani hal qilgan yer emas. Teqa biroz burun oldingi shart yo'q degan edingiz-ku. Bu chidirda hamma narsa ochiq bo'lishi kerak edi. Hech qanday bir turlik cheklash va shartlar qo'yilmasligi kerak. Hozircha mushundoq deb turayli. Parlament qurish taklifingizni yozib qo'yayli. Undaqda ostiga ilova qilib qo'ying. Sizlarning tapaninglar ostida qolgan, ishg'ol qilingan tuproqlar qaytirib beriladi. Agar o'rningizni men bo'lsam, ishg'ol so'zini ishlatmagan bo'lardim. O'rniga o'ltiraqlashish va terilg'i uchun ayrilgan yerlar deydim. Ya'ni ishiltish uchun ayrilgan tuproqlar. İtaliya tarafidan ishg'ol qilinsimi? 20 yil bo'lamdi.
40 yil bo'lamdi. Tuproq hamon sohibiga qaytariladi. Sizlar bilan nima ish urush qilamiz deb qoldinglar. Ammo yana tuziladigan bu kelishim emas. Cho'qim o'ltiroq joy ta'min qiladi. Bizning tuproqlarimiz ishg'ol ostida qoladi ekan, sizlar bilan urushga majburmiz. Majburmi? Shundoq majburmiz. Ulug' kitobinglar urush qilishinglarga faqat ruxsat qilmaydi. Sizlar hargizmi g'alaba qilolmaysizlar. Hargizmi. Bizga dinimizni tushuntiryapsiz. Qur'on Karimdan hech kim shaklanmaydi. Buni bilib qiling. Bizni yurtimizdan qo'g'ilganlarga qarshi yurtimizni, oilamizni qo'dash Allohning nazridagi birinchi vazifamiz. Mencha azroq vaqt o'tsa yaxshi bo'ladi. Bizning oldirishimiz yo'q. Nemishqa ishni bundaq kayniga so'zayversilar. Hazratlari, talablaringizni Rim imperiyasiga yetkazishimiz kerak. Aldığımızdaki yığında bularning javobini elib kelib, yangi takliflarda bo'lamiz. Shunisi aniqki, har ikki taraf endi qon to'kishni xohlamaydi. Bir İtaliyalik urushda aeroplanni tunji uchirgan. Qumliqda tankini tunji mang'uzgan. Tarix buni yozida unutqamanglar. Vaqtga ehtiyojimiz bor edi. Endi vaqt masalasini hal qildik. Endi tinchlikdan so'z olsak bo'ladi. Yaxshi bo'ldi. Birinci, Ömer Muhtar'ın adamları İtalya komandanlarının buyruk astida iş qiladi. Davamlaştırın. Ondaqda yaxshi. İkinci, İtalya hükümeti bu adamlarga ta'minot beradi. Davamlaştırın. Bizning hukumatimizning bu kelishimdan burun jinoyat ishlaganlarni jazolash huquqi albatta bo'ladi. Ömer Muhtar'ın bu kishilarni qo'g'dash huquqi bo'lmaydi. Bu bir sharmandlikdan boshqa bir narsa emas. Albatta aniq taslimiyat. Tartishishga arzimaydigan moddalar. 4-madda İtalya hükümeti Ömer Muhtar'a her ayda 50 ming berishga va uningga keng kushadi bir yurish uy berishni qabul qiladi. Bunchalik ko'p narsaga loyiqman men. Menga oyda 50 ming topqidek natija qozondimmi? Menga pora berish taklifini berish orqali menga haqorat qilyapsizlar. Ishni xato chekdinglar. Hazratlari, bu iltimosni men qildim. Rim emas. Par bilan qilchilik munosabati yo'q. Faqatla pensiyaringizni huzur ichida o'tkazishingiz uchun. Xalqim yig'ib olish lagerlarida ekan, men qandoqmi rohat yashay olayman? Bombardimon qiladigan, o't qo'yadigan generalingiz qayerda? Nimishqa bu yerga kelmadi? Oramizdagi kelishim tuzilgandan keyin general siz bilan mamnunlik bilan ko'rishdi. Generalingizni ko'rishni xohlamayman. Ko'rishni xohlaydiganim uning oqibati. Nimishqa hozirgacha askar avatishni to'xtatmaydi. Qayergacha bormoqchi? Suvsiz yagimi? 6000 bak suv. Onun ketken yeri
Kufra. Sizlar azaldan tinchlik xolamaydinglar. Vaqtni o'tmoqchi edinglar. Biz Gretsiya'nın qarshida. Agar biz bilan kelishim hosil qilmasanglar, qabohatli bir urushga kirib qolib, yanjilib yo'q bo'lasizlar. Hukumatinglarning kuchini bilaman. Bizga tahdid qilayotgan ashu kuchinglarga qarshi 20 yil urush qildik. Va Allohning izni bilan oxirgacha qarshilik ko'rsatamiz. Natijaning mushundoq bo'lishini bilatdim. Aqlsizlar. Mushundoq bir qudratli qo'shin bilan tang tura olamiz deb o'ylaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kufra bo'lishi aniq. Minglagan askar. Nurg'un mashinalar. Hammasi kufraga qarab ketyapti. Gretsiyani hech kimning qilanmag'ini qilmoqchi. Cho'lga tank akirdi. Ammo vaqt bizning tarafimizda. Gretsiyani janubga mengayotganda biz shimol tarafga hujum qilamiz. Uning diqqatini buraymiz. Kufra uchun uning bilan urush qilishimiz kerak. U yerga berib yo'qolib ketgandan hozircha hayot qolganimiz yaxshi. Oilaning u yerda ekanligini bilamiz. Ammo kufrani qo'g'dash u yerda o'lmak deganlikdir. Men mengishim kerak. To'g'ri. Ma'masang bo'lmaydi. Partlatishga tayyormi? Tayyor general. Unda kuchlarni ko'zitib qo'yinglar. Tayman Sandrini, bombardimon qilish boshlansin. O't o'chinglar!
O't o'chinglar! Endi ketinglar. Maldallah! Baş üstüge! Baş üstüge! Baş üstüge! Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bütün qo'shin olg'a ilgirlisin. Tanklar oldida. Tez bulunlar tez! Tez! Atican! Nima ish qilyapsizlar? Kondun Santaning buyrug'i. Arqaga chekinmaymiz. Urush qilib shahid bo'lamiz.
Bo'lishya, tuz turish. Arqan qo'yirlish. Mengishya, bo'lishya. Tez bo'lish. Tuz turish. Tuz turish. Tuz. E'tila! Mana bu küfra. Dikkat! Bayrak çıkarılsın! Kufraning qo'ldan ketishi ko'nglimizni yara qildi. Janub tarafni to'sib qo'ydi. Harbiy mashinalarni birli yo'ldan o'tkazgili bo'ladi. Umu Misr chegarasi. Ularga bo'libmi ochliqlarga bek muhtojmiz. Yo'l İtaliya mashinasidan 3 kilovat edi. Qancha deding? 3. 3 oq bayroq eslibdi. Qani kelsin. Keyin davomlashtiramiz. Bozor boshlig'i
El-Garyani. Bu yerden ötəlişimiz üçün İtaliya maşinisini işlitishga mecbur bolduq. Hech bo'lmaganda ular haqliq edi. Siz bilan yolg'iz paranglashni xohlaymiz. Demakchi bo'lganlarimizni boshqalarning qishida deyanmaymiz. Undaq bo'lsa, menga demanglar. Ömer, nemishqa taslim bo'lmaysan? İtaliyaliklar bilan oson kelishalaysan. Muhammed Rızasını bexatar yo'llar bilan mamlakat sirtiga chiqarib qo'yadi. Bexatar yo'l, shundaqmi? Qayaga? Misrgami? To'g'ri. Shunda qarindishi bilan yo'shinishim uchun sen bu mamlakatda qolgan. Birla Senosi. Holingga qara. Buning holiga qaranglar. Mening odamlarimni urishdi-ku. O'z manfaatlarini qo'g'dash uchun urushdi. Endi sen qaysi tarafda? Ömer Muxtar. İtaliya kapolat berdi. Undaq bo'lsa ular qitilgan. Bu davlatni ular boshqaryapti do'stim. Yo'q, mamlakatimizni kunduzi ular egilaydi. Biz Allohning yordami bilan kechis qaytirib olamiz. Ömer Muxtar, siz yolg'iz bu mamlakatni qo'ldan berib qo'ysangiz, butun dunyodami millatlar orasida sizning gapingizni qilgan hech kim yo'q. Hech kim gapingizni anglamaydi. Bu urush xalqaroda bo'lmadi. Mening vatanimda bo'layotdi. Bu tuproqlarda. Ömer, bu urushda g'alaba qilamaysizlar. Quruq qo'l, qonxo'rlarga qarshi urush qilg'ili bo'lmaydi. Bolalarimiz uchun urush qilyapmiz. Ularga bir kelajak barpo qilish uchun. Lekin bolalar och, yig'ib olish lagerlarida hammasi o'lyapti. Sen urush qilib, qarshilik qilganing uchun o'lyapti. Shundoq. Ular urushning asiri, ammo hech biri menga xiyonat qilmaydi. Birisimi taslim bo'lishimizni talab qilmadi. Chunki menmi, ularmi biladiku, taslim bo'lsak, vatanga xiyonat qilgan bo'laman. Ömer, biz birga cho'ng bo'ldik. 70 yil burun ikkimiz bola edik. Yodingda bormi? Ha. Aniq esimda. Ammo hozir biz ikki tarafda. Sharaflik bir tinchlik barpo qilish uchun bu oxirgi fursatning bo'lib qoladi. Tuproqlarimizni egallayotdi. Uylarimizga o't qo'yotdi. Gunohsiz insonlarni o'ltiradi. Sen texnicha tinchlik tavotsan. Men ular bilan qilgan tinchlik bilan sharmanda bo'lmayman. Qaysam yaxshi bo'lg'idek. Shundoq, yaxshi bo'ldi. Endi qaytqin.
Bu kim? Ha, aman. Hayatkensiz. Şundaq. Ömer Muhtar bilen billa. Sizga ko'p duo qilib turdim. İsmailni ko'rsangiz, xurjini uningga bering. Buni u bergandi. Oğlum. Canım oğlum. Canım oğlum. Oğlum. Cesur mıydı? Oğlum can meydanda cesur mıydı? Yana kilemsiz? Ha. Ama va'da beremeyman. Bo'ldi emni keting. Dikkat! Ture! Ornundan dur! Bu bala ağrık. Balan emas. Bunu dedim. Ture! Qo'y ben. Qo'y ben. Tağdaki asilar yemeklik beriş ve yardım kılış bilen ayıplandыңlar. Bu kallık etadigan cinayetlen qabul kılamsızlar. Demek cinayetinglarni qabul qilsizlar, shundaqmi? Sizlarga berilgan qaror o'limdir. Darg'esilib o'lisizlar.
Bugün şərəf medalının egisi bolğanlığınız üçün ölüm buyruğu beriş şərəfi sizə ait deymin. Yo'q. Nima dediniz? Vazifenizni o'rindaysiz deymin. Men qo'shinga ayollarni darg'ish uchun ketilmadim efendim. Bo'pti amisa, palpomani, pollo. Taymin sandurini qo'lga ilindingiz. Allah'ım bizni kechirgin. Bugungacha bergan hayotliging uchun sana shukr qilish majburiyatimiz bor. Nemishga beralayman. Vazifani rad qilding. Buyruqqa itoatsizlik ig'ir jinoyat. Qo'mondonlar vijdondan so'z qilishga boshlaganda ishning oxiri qayerga boradiganligini belgilab bo'lmaydi. Davlat mahkamasida hesab berishga tayyorman efendim. Rasmo. Poloning yangi qahramonlaridan birini yo'qotishga texi tayyor emas. Davlat mahkamada oladigan huzuringni sana bermayman Sandri. Sana buyruqlarga qarshi chiqish emas, itoat qilishni o'rgatdim. Shundoq efendim. E'tiroz bildirsang bo'lmaydiganligini dedim. Davlatning ehtiyojlari kishining ehtiyojidan muhim. Qo'shinda askarning aqli o'zining emas. Shundoq efendim. Tağlarda uruş qilish uchun Sarsani bilan birga ketsa, sana aktiv xizmat qilish fursati beraman. Tez bulunla! Tez bulunla! Ben ishkilatni portlatib o'tay. Sizlar tankini portlatinglar. Bunu ispatlayalamsa, bu tağının kendi tüzdanlık var. Muhtar onu bir fırsat deb o'ylaydi. Çünkü bu yerde tankla işe yaramaydı. Ameliyat uchun. Bu muhtar o'ylagandek bo'lmaydi. Biz uningga yo'l qo'ymaymiz. Va g'alaba qozonamiz. Mana bu ya va buni yani biz kontrol qilib tank yo'li sifatida ishlatyapmiz. Xeyr, mana bu yerda. Menimcha sizlar bu ishni qila olasizlar.
Bo'libmi sizlarni mono nuqtaga yerlashtirsak. Bizning nishonimiz Muxtar. Bu yerda gaz va uchoq ishlatmay ig'ir qurol qo'llanadi. Birinchidan, Muxtar mush yo'l orqali g'arbga qarab 30 kilometr chekindi. Biz Muxtarga tanka va boshqa ig'ir qurol yaroq bilan hujum qilib, uni qistaymiz. Uchoqda Muxtar hech nima qila olmaydi. Qani ularni yo'q qilib o'taylik. Bu qitim qachanmaydi. Oldi bilan ko'rikni olamiz. Tank mashinalarni orqaga o'tkazamiz. Zambiraklarni oldiga tizib, keyin ularni taslim bo'lishga istaymiz. Ko'rikni Muxtarning portlatishga urinmaganligiga hayron qoldim. U bir oddiy urushchi, sizlarga o'xshash. Askariy maktabda o'qimagan. Vaqt keldi. Yem tushni otamiz. Oldu ilgilanglar. Ko'rikni tekshiringlar. Askar, ko'rikni tekshiringlar.
Körükte mesele yokken. Sizler berip yanları körükünü tekşürünler. Ben bu yan saklap duray. General bek ehtiyatchan. Bizga fursat bermayotidi. Bu yemçük. Kövrükni partiltib o'tishimiz kerakdi. Mashinalarni to'xtatishimiz kerak. İşaret beringlar. Qara. Qara. Ko'rib turibsa. Chashqonlar erimchini ko'rsa, taqat qilolmaydi. Zembireşle itişik tayarlansın. Ot aç. Endi bütün qo'shin avatdilar.
harakatga o'tdi. Qani mangayli. Oya qaranglar. Bu tozakyan. Başla. Yaxshi. Yaxshi. Voqea qaltisga. 1930-yili Rim imperiyasi.
Mening söyümlü generalim. Mening söyümlü generalim. Her halda şerifinizni men bilan o'rtaqlashishingizni umid qilaman. Duchan men. Siz nimani xohlasangiz biz shuni qilamiz. Siz bu yerga eng talaylik odam. Urushni qumliqdan tog'lar apardin. Qolgan dushmanlar usiga qochdi. Hozirgi vazifamizda ularni patingidan birma-bir tutib ola olamiz. Duchan bir narsa bilaman. Bir masalanglar bor. Ularning taqqa kirib olishi sizlarni qiynayotdi. Urushqidek dushmanim yo'qdek ko'rinadi, ammo hujumlar to'xtab qolgani yo'q. Belgilik bir o'rni yo'q. Shuning qarata bir tadbir olaman. Ammo davomli harakat qilmaydi, muqim yeri yo'q. Duchan, men bir plan bilan keldim. Nayt yaxshi amal topdim. Yenidan sim tortimi. Lekin efendim. Adrianus bu tamlarni vahşiy insonlarni sirti tutish uchun ishlatgan edi. Men ichida tutish uchun ishildiman. Duchan, mening tavsiyalarim Liviyani sim tamlari bilan qo'rishmoq. Qumliqning o'tirsida o'tkir bo'lmaydigan darajada sim tor bilan to'saq yasash. Aqdengizdan Liviyaning oyiqigacha. Düşmanlar Mısır'dan yeni yordam alamaydı. Mısır'a geçişinin oldini olaman. Tuğchem, necha ming mil tikanliksem, bularga ishonishga bo'lamdi. Bu tor to'siqidan nemishqa ansiraysiz? O Adrianus to'siqi Rimliklarning Angliyada, ya'ni 100 yil qilishiga to'hfa qo'shgan. Minglarca tonna qoral, 2000'dan artıq askar, plan ve hareketinin ahırkı kısmının amalga iş üçün 6 ay vaqt. Siz nima degan degan? O'zingizning xato fikri ve harakat qilganingizni mı ko'rgingiz yo'q? Aldığımız tövgide yeni to'xtam. Xeyli ko'p yo'qilyapti efendi. Nurg'un kishilar endi faqat yig'ilish lageridan yordam ola oladi. Lekin buni mi qurtimiz? Qanchalik pulimiz bor? 12. Bundaq ketiverse, ular bilan tosh ko'tarib urush qildigan ish chiqadi. Yana qanchalik bardoshlik bera olamiz? Qiyomatgacha. Bir oydan hech qanchalik o'tmadi. Tikanlik sim bilan jang qilyapmiz. Ro'yimiz tushkunlashsa, ular g'alaba qiladi. Faqat u vaqt to'g'ri, sim bizga ziyon selyotdi. Xuddi gelimizga bog'langandek. Ammo bizga nima bo'ladiganligini Gretsiyani emas, Alloh qaror berdi. Alloh bizning bularni talishib o'ltirgidek vaqtimiz yo'q. Allohning qudrati oldida sim nemati?
Ularning 8 million quroli bor. Bizning aram 1. Rahmat. Bu soğuqdan emas, topudan buluvatıdı. 22 yıl uruş qildik. Bu tuproq. Yana shu tuproq. Nimishqa uxlamaysan? Qandaqmi uyqum kelsin. Men ko'zatchilik qilsam yaxshi bo'ladi. Çekin ola, çekin ola. Çekin ola, çekin ola. Sizlar ketinglar. Biz ularni tutib turaylik. Qaçanmaslık üçün putlarını bağlab aladı ekan. Bu özünü öldürüp eliş.
Kaçanlar! Bölünüp kaçanlar! Yo'q. Unda qilma. Hey yigit. Arqonga qaytquchi bo'lma. Bu yoqda kam, bu yoqqa kelinglar. Asirga elindan qeri. Sen bunu atqın. O tarafta yanı bak, qarab beqinglar. Tez bol. Onu sen esir aldın. At. Yo'q. Sana onu öldür dedim kalva. O qayerda? Bu şu mu? Del şu. Şundaq jazmlashtira alayman. O del Ömer Muxtar. Onu bu ahvolda ko'rib, ko'nglim bakli yerim bo'ldi. Nima deb bundaq deysiz? 20 yildan beri bizga bo'lgan isyonning boshlamchisi bu. Ömer Muxtar jasur bir odam. Uni hurmat qilishimiz kerak. Mencha o hurmatga loyiq bir kishi. Hurmat kim ha? Asli uni bu yerga so'rab elib kelish kerakdi. O'zingizni besbilan polkovnik. Men qipagidek bir ishingiz bormi? Yo'q. Ammo ozroq suv bersanglar, namoz o'qib, duo qilib olg'im bor. Albatta. Namoz o'qiganda zanjirlarni chiqarib olsanglar bo'lamdi. Bundaq qilishga qat'iy bo'lmaydi. Faqatla duo qilg'isi bor ekan. Qurolsiz urush uchun men bak qiyirib ketdim. Zanjirni 1 soat bo'shatib o'tinglar. 1 soat mas'uliyatni ustingizga ola olamsiz. Shundoq. So'ykilinglar.
Rahmat. Yo'q. Kerak yo'q. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Sizni ko'rish uchun bak jabha tortdik. Endi siz ozroq saqlang. Sizden bir narsa so'rayman. Nimishki buncha uzun vaqt qarshilik ko'rsatdingiz? Bunchalik qarshilik bilan bizni Liviyadan qo'g'layamaydiganligingizni o'ylamagansiz. Sizlar bilan urush qildik. Bizga bu yetarlik. Mamlakatingizning vayron bo'lishiga parvo qilmadingiz. Vatanimni vayron qilgan sizlar, agar sizning vataningiz ishg'ol qilinsa, qanday qilardingiz? Qilgan hujumlaringizning bizga qanday ko'ringanini bilamsiz. O'ylab baqdingizmi? Hujumlar, kechi jinoyatlari,
kunduzdagi hiligarliklar, isyonkorliklar. Bizning tuproqlarimizni xohlaydiganlar. Liviya sizlarning davlatinglar emas. Bu yerda haqqinglar yo'q. Bir g'irish tuproqdimi? Sizlarga buni bildirib qo'ymoqchi edik. İtaliyaning boshqa davlatlarga o'xshash haqqi bor. Angliyaning Misrda haqqi bor. Fransiyaning Tunis va Jazoirda, Ispaniyaning Pasta. İtaliya bu davlatlardan alayda farqlanib turadi. Bu yerda necha 100 yillik qon tariximiz bor. Yaqinda hamma narsamni olasizlar. Yanala o'zinglarni haqli ko'rsatishga tirishyapsizlar. Hech bir davlatning boshqa bir davlatni ishg'ol qiladigan haqqi yo'q. Biz faqat bu yerga qaytib keldik. Hech kim bizni inkor qila olmaydi. Bu pulning ustidagi vaqtni o'qing. Liviyada Sezar zamonasida bisilgan. Yunan, Osmaniya davlatidimi topalaysiz. Liviyaning har bir yerida bor. Cho'lda, qumliq, ko'miklik. Unutib qolg'ili tas qapdimi? Siz neyib deyman, shundaq-ku. Bu sizning ko'zoynigingiz. Buni menga ip kelganda, sizningmi uzunga qamay keldiganligingizni bilgan edim. Ko'zoynigimmi? Menmi sizning asiringiz? Ko'zingiz yaxshi ko'rmaydi. Qaytirib olsangiz bo'ladi. Mana ilang. Shundoq, buning g'alati bir o'tmishi bor. Bugun buni berib, jiq bir narsa elishga urinmanglar. Pulinglarmi, shuhratinglardek mangulik bo'lmaydi. Men sizning o'tmishingizga hurmat qilaman. Sizlarmi bizning o'tmishimizga hurmat qilishinglar kerak. Bizningmi fan matematika tibobatda shalliq o'tmishimiz bor. Sizlarning qorong'ulik yillaringlarda dunyoga ilm bilan biz yo'l ko'rsatgan. Odamlaringizning taslim bo'lishi uchun qancha kun ketadi? Biz hargiz taslim bo'lmaymiz. Ya g'alaba qilamiz, ya o'limiz. Urush Ömer Muxtarning o'limi bilan tugaydi deb qolmang. Bizning keyingi avlodlarimiz bilanmi urush qilasizlar? Uningdan keyingilar bilanmi? Menga kelsak, men jallodlarimdan uzun yashayman. Nimaga asosan darg'a asadiganligimizni o'ylab qoldingiz? Ya'ni hayot qilishingiz menga texmo foyda kelishi mumkin. Sizni darg'a assam, o'z qo'lim bilan sizni qahramon qilgan bo'laman. Halbuki siz hozir oddiy bir o'rnak. Menga faqat Allohning bergan qarorini o'rlay olasiz. Zanjirlar sizni qiynab qo'ydimi? Yo'q. Meni haqqoniyat qiynayotdi. Shundaqmi? Bilamsiz, doim o'ylaydim. Siz va men ikki ashaddiy dushman. Mushunda qarama qarshi o'ltirib, xuddi sizlarga o'xshash. General, men Ömer Muxtar sizga sizlarning qalbisini bermayman. Uzun vaqtdan beri peyingizdiman. Bir-birimizni yaxshi taniydiganligimizni ko'zda tutishimiz kerak. Tinchlik uchun. Kuch qazoq bo'ladi. Bu tinchlik bugun boshlamda. Hayotingizni saqlab qolishni nima xohlamaysiz? Men qila olmayman. Bir ishorat bilan. Men sizga nima beraman? Birga ishlaymiz, ha? Yo'q. Yo'q.
Kelishish uchun baxtli kechikdingiz Ömer Muhtar. Baxtli kechikdingiz. Men sizdan hayotimni saqlab qolishingizni talab qilmadim. Butun dunyoga mening sizdan bundaq bir talabni qilmaganligimni hargiz demang. Yo'q, bundaq qilmayman. Siz to'g'riliq yolg'on so'zlamayman. Siz bir jasur odamsiz. Bu jasurligingizni atma saqlab qolishingizni umid qilaman. Adolatingizning arg'amchisi har vaqt oldimda planlayotdi general. Rasmga tortinglar. Düşmanlarimni hujjat bilan ta'minlashni xohlayman. Mahkama boshlig'iga hamma odamning oldida ezilish kerakligini ayting. Xalqi u yerda bo'lishi kerak. Ömer Muhtar, davlatimizning qonuniy hukumatiga qarshi isyon qilish bilan ayblanyapsiz. Qancha yoshga kirdingiz? 73 ga. Liviyadagi İtaliya hukumatiga qarshi urush qilgan qo'shinning bosh qo'mondoni siz shundaqmi? Shundaq. İtaliya askarlariga qarshi hujumga siz boshlamchi bo'lganmi? Shundaq. Siz qancha yildan beri biz italiyaliklar bilan urush qilyapsiz? 20 yildan beri. Qancha qitim urushga qo'mondonlik qildingiz? Sonini eslayolmayman. İtaliya askarlarini qiyin qistoq orqali o'ltirishni buyruq qildingizmi? Yo'q. Qat'iy. Qo'lingizda qurol bilan tutilib qoldingizmi? Shundaq. Men bir İtaliya askeri. Urush maydonida uning dushmani. Ammo hozir bu yerda uni aqlash uchun turibman. Yaşangan bir ekansiz. Bu yerdagi hammanglardan yeshingiz cho'ng. Shuning uchun ko'p savol so'rab sizni bearam qilmayman. İtaliya hukumatiga bo'yin egdingizmi? Yo'q. İtaliya hukumatidan yaxshi yashash uchun pul pichak va yoki boshqa xarajat oldingizmi? Olmadim. Hargiz. Ömer Muhtarning hech bir vaqt bizga bo'yin egmaganligiga diqqat qilishingizni umid qilaman. Bizdan maxsus xarajat olmabdi. Hech bir vaqt hukumatimizning bu tuproqdagi boshqarish haqqini to'nimabdi. Bu sababdan huquq va mantiqqa asosan
isyonchi sifatida sotlansa bo'lmaydi. 20 yil urush qilib, Ömer Muxtarni tutib olgandan keyin o'zimizni yo'qotib qo'ydik. Bunga nachar bir isyonkardek emas, urush asriga o'xshash muomala qilishga majburmiz. Bu aljib qoldi. Bundan Tinch. Mahkamada tekshirishni talab qilaman. 105 Montano. Sizga bu isyonchini vatan xoini sifatida muomala qilishingiz buyruq qilindi. Sizga berilgan huquqni qalaymaqon ishlatdingiz. Montano. Ömer Muxtar, haqqingizda berilgan qaror ma'lum bir yerda dorg'a isilish. Ata Sulush shahrida 1931-yili 9-oyning 16-kuni soat 11da hukm ijro qilinadi. Fashizm davrining 9-yili. Bizni Alloh yaratdi va yana onunğa qaytimiz. Tripolyana Çirene hükümeti namıga Benghazi askar mahkemesi tarafidan faşizm davrining 9-yili 9 ayning 9 kuni berilgan qarornomaga asosan bu jazoni ijro qilamiz. Ömer Muxtar, Pollonik İtaliya hükümetiga qarshi davomli isyondan va vatan xoinligidan dalil isbot bilan ayblendingiz. Mahkamaning qarori umumiy bir yerda darg'a isish. Jazoyingiz hozirning o'zida ijro qilindi.
Allah'ım, düşmanlarım tarafından öldürüldüğüm için sana çeksiz şükürler olsun. Asla teslim bo'lmaymiz. Ya g'alaba qilamiz, ya shahid bo'lamiz. Bizdan keyingi avlodimiz bilanmi urush qilasizlar. Ulardan keyingilar bilanmi? Menga kelsak, men jallodlarimdan uzun yashayman.